А вы гоняете его? Ganiamy, Давайте, tak. гоняйте. Tak chodzą w kółko. Давайте. Trzeba wziąć gałgana i. Да, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Bardzo. Hozir mana egasidan iltimos qildim. Bir uchirsinchi, ko'ramiz. Ana rostakam kaptar uchirish. O, бля. Bosh ham aylanib ketar ekan bu kaptarlarni ko'rsa. Etaj etaj, tomda yana qanchasi o'tiribdi. Mana yana ko'tarildi kaptar. Hep 600 ta kaptar ekan o'zi ham. Voy vo. Kaptarlarni uzoqdan ko'rmasa sig'mayapti. Mana etaj etaj bo'lib chiqib ketdi kaptarlar. Mana u naryoqda bitta sostav. Mana bu yoqda uchinchi sostav. 600 ta kaptar haydayotgan o'zi ham. Qarang. Mana bitta mana shu xonadonda 600 ta kaptar. Ichidan yana chiqaryapti mana. Mana bu yoqda ham kaptarxona. Ichkaridan yana chiqaryapti mana kaptarlarni. Voy bilaman, qanaqa boqasan buni dedim. Shuncha kaptar. Mehmon bo'lganim uchun qarang, osmonda to'lib ketdi kaptar. 8 ta etaj bo'lib ketdi o'zi ham. Hammasi uchar ekan bular. Lekin ko'pchilik ham bor deyapti o'rmonda. Ko'pchilik ham bor deydi. Mana ketdi yana bitta brigada. Ko'tarilib ketdi mana. Lekin otsang deydi, politsiya qamab qo'yadi deydi. Otish mumkin emas deydi. Qancha yesa yeyaveradi deydi. Qanaqa boqasan buni deyman. 28 ta etaj bo'lib ketdi osmonda. Qarang kaptar ko'pligini. Bunaqa kaptar ko'rmagan edim. Gruppaga tashlasa ham bo'lar ekan. Yaqinroq qilamiz. Ha, yaqin bo'ldimi? Mana qarang kaptarni ko'pligini. Turnaga o'xshaydi. Osmon to'lib ketdi kaptarga. U naryoqda ham yana uchyapti. Tepalarga chiqib ketdi yana mana. Hozir yana yaqinroq qilamiz, ama tochkada yurganlarni ko'ramiz. Mana baland uchayotganlar bular. Yaqindagilar hozir mana. Endi o'tirishyapti mana endi.